hadisu sharifdagi ilmiy mo'jiza musulmonlar sunnatga ko'ra uyquga yotishdan avval ko'rpalarni qoqadilar buning hikmati nimada yaqinda g'arb olimlari bu holning ilmiy dalillarini isbot qildilar inson uyquga yotganda uning tanasidan hujayralar o'lib ko'rpaga to'kiladi ushbu o'lik hujayralarni ko'z bilan ko'rish mumkin emasligidan ko'pchilik bunga e'tibor bermaydi ertasiga uyquga kelganda yana o'lik hujayralar to'kilib avvalgi o'lgan hujayra bilan birlashib tanaga yopishadi shu sabab bilan insonda har xil kasalliklar paydo bo'ladi olimlar ushbu holatning oldini olish choralarini qidirdilar avvaliga ko'rpa jildni kir yuvish kukuni bilan yuvdilar bu foyda bermagach turli tozalov vositalarini qo'lladilar ammo hujayralarning ketkazishning imkoni bo'lmadi olimlardan biri ko'rpani qo'l bilan qoqishni taklif qildi shundan so'ngra o'lik hujayralar ko'rpajildni tark etdi bundan o'n to'rt asr ilgari janobi payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam bizlarga ushbu amalni tahlim berganlar hadisning ilmiy isboti endigina ma'lum bo'ldi abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kishi to'shakka yotganida ko'rpa va izorini qoqib tashlasin chunki uning orasida nima borligini bilmaydi dedilar buxoriy va muslim rivoyati buxoriy va muslim rivoyati